Assalomu alaykum do'stlar. Darslarimizni davom ettiramiz. Biz 7-chi masalaga kelib qolgan edik. 7-chi masalada quyidagi misol keltirilgan edi. 3-ta, ya'ni A, B, C butun sonlar berilgan jumlani rostligini tekshiring. A, B soni A va B sonlarining orasida yotadi. Buning uchun masalamizni yana bir qarab olaman. Birinchi navbatda A, B, C degan o'lchovchi ochib olamiz va ularga qiymat olamiz. Va bo'lim tipidagi tx o'lchovchi ochamiz. Xo'p, bu yerda A ning qiymatini chaqira olamiz. Bu yerga B ning qiymati, bu yerga esa C ning qiymatini kiritamiz. Endi biz kerakli B va C'lar orasida A va C'lar orasida B'ni yotsa qanaqa ma'lumot qanaqa natija qaytarmoqda degan jumlani yozishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz quyidagicha olishimiz mumkin. Demak, A kichkina B'dan va B kichkina C'dan bo'lsak yoki C kichkina B'dan va B kichkina A'da. Xo'p, endi uni ekranga chaqirib olamiz. Dasturni ishga tushiramiz. Dasturni ishga tushirganimizda deylik bizda A ning qiymati 7 deylik, B ning qiymati 5 deylik, C ning qiymati 9. Demak 0, ya'ni false qaytarmoqda. Yana bir ishga tushirib ko'ramiz. 1 2 3 4 shunday qilib tekshira olasizlar. Keyingi masalamizga o'tamiz. 9-chi masalada nima deilgan ekan? Hozir ko'ramiz. 8-chi masala to'g'ri. Adashib ketibman. Tekshiramiz. Xo'p, 8-chi masala 2-ta butun A va B sonlari berilgan jumlani rostlikka tekshiring. A va B sonlar to'q sonlar. Bu yerda A va B sonlar to'q sonlar bo'lganda bizda to'q qaytarish kerak, adashmasam. Int A va B deb olamiz. Boolean x ni olamiz. Out A qiymat B qiymat va ikkisida bu yerda ikkita qiymat olmoqda, ikkita qiymat olmoqda. 90lar ana bo'lsa ikkinga bu juft bo'lib quyidagi amalda 90 bo'ladi. Xo'sh, va deymiz, b sonini ham xuddi shu holatda olamiz. Ikkala holatda ham 90
bo'lganda qiymati to'y bo'lsin. Rostlikni tekshiramiz. Demak, birinchisi yani juz son, ikkinchisi ham juz son. Demak, bu yolg'on bo'lmoqda. Ha, bu yolg'on. Endi 90, 90 rost. Demak, to'g'ri. Endi bittasi juz son bo'lib qolsa, bittasi 90 bo'lsa, bu yolg'onni qaytarish kerak. Demak, to'g'ri. 9-chi masalaga o'tamiz. Ha, 9-chi masala. 9-chi masalada 2 bütün A va B son berilgan jumlaning rostligini tekshiring. A va B sonlarining hech bo'lmaganda bittasi to'q. Ya'ni hozir ko'rib turganingizdek hech bo'lmaganda bittasi to'q bermoqda. Yana shuni takrorlab qolamiz. 9 ochamiz. Biz sonlar bor bizda 90 bo'lish uchun takrorlaydi. Ikkitadan butun A va B sonlar berilgan jumlani rostlikni tekshiring. A va B sonlardan hech bo'lmaganda bittasi to'q. Ha, bu yerda va emas, yoki degan qo'shimchani qo'shib qo'yamiz. Bu yerda birinchi amal 90 bo'lsa, demak keyingi sonimiz 90 bo'lishi mumkin. Shu holatda tekshirib chiqib ko'radi dasturimiz. Deylik 9, 8. Demak, tushirib to'g'ri. Bizda o'tgan masalada bu false qaytar miqdori masalamiz to'g'ri yechimga ega bo'ldi. Uchinchi masalaga e'tibor berib qaraymiz. Biroz shovqin. Uchinchi masala. Chop tashlaymiz. Xo'p, 10-chi masalada 2 butun A va B sonlar berilgan. Jumlani rostlikni tekshiring. A va B sonlarining faqat bittasi to'q son. Faqat bittasi to'q son deyilmoqda ekan. Keyin boyagi misolimizni istab ko'rsak. Demak, bu yerda A va B sonlar bizda bormi? Bunga ma'lumot kiritadi. To'q sonlar bizda bor. A va B sonlarning faqat bittasi to'q son. A va B to'q. Keling, buni kerakcha olsak. Yo'q. Uzr, bu kerak emas. Buni o'chirsak. Sonini bo'lamiz. Birga. Yo'q. Birga emas, nolga. Tak, juz son bo'ladi. Yerda va. Tak. Nechalamiz? Bu yerda yozamiz. Biz soni bo'lamiz. Ikkiga teng bo'ladi nolga. Masalamizda ko'rsak endi nechadan fikrlasak. Xo'p. Birga bo'ladi.
Турамыз. Так, мысалымызды А, бар, біз соңларды фақат біттасы тоқсон. Біттасы тоқсон. Так, бетті. Жоқсон. Так. Берді. Біттасы жоқсон. А, тоқ болады, бі жоқ болады. Йоке. А, жоқ болады, бі тоқ болады. Xalatda qaldı. Xo'p, dasturlashga ko'chiramiz. Bu xalatda 2 2. Demak, ishlamoqda. Dasturimiz, demak, bu yerda 90 qaytaradi va degan joyda juqson oladi va bu yerda true, ya'ni agar bu holat tekshirilmaganda yoki aga juqson va 90 bo'lsa Тру қайтырмақты. Қылас шынаққа. Қағым дастырымыз 11-ші мысалыға. Қорым бойында 11-ші мысалға қараймыз. 11-ші мысал. 11. Қағым 11-ші мысалда 2-та бүтін А, Б, Б. Берілген жүрмәлі ұлтық кешірін. Аға біз сонларының қар келесі қам, екі тоқ сон, екі жүрт сон. Қар келесі. Демек, бұл ерді әйде кодымызны көрсәк. Қар келесі. Ikkalasi tak ab sonlarning har ikkalasi yo ham yoki top son yoki juft son tak top son yoki juft son bu yerda yoki amallab turadi Ava basonlarının xar ikarası xan Taqsa, yöki taq, yöki lüxan Verdi Cüfson Cüfson Yöki taq, yöki taq Masalan, qoramız Demek Kes, kes, kes. Demek ki doğru. Evet. 7, 9. Demek ki doğru kaydırmakta. 90, 90. Her ikkalasi A ve B ham. İkkalasi endi. 8, 9. 0. Yine test kılıp kuramız. Yine top. Кеңесе тоқ. Ла бірінсіге тоқ. Кеңесе дүшт. Нөл. Демек, дастырымыз тоғыр ұшыламақта. Хоп, 12-ші масалаға өтсек. 12-ші масаламызда не дейген екен ғазыр көрамыз. 12-ші масала. İkinci məsələdə 3-də A, B, S bütün sonlar verilən cümlələr olsun Keçirin A, B sonlarının xər, bərə, müsbət Xər, bərə, müsbət Tək Int A, B S verilən bor Blin deyə olamız X deyə olamız Search Və oranı ekran geçən qaramız. Ayın qiyməti. Bəni qiyməti, sənə qiyməti. Bəni qiyməti, sənə qiyməti.
Ve x'de varlığımız, x'de varlığımızdan sonra üçte a, b, s bütün son belirgen cümle arası a, b, s sonlarının her biri müsbət son a, yatta, nöldən bulsa ve b, b, yatta, nöldən bulsa ve s, nöldən yatta bulsa müsbət son. Yok ki bu. Yok ki. Ha. Küçük yine. Katta nolden. Ve. B. B. Küçük yine nolden. Ve. S. Küçük yine. Nolden. Sıraltımız. Так, рост, ночь, так, что, рост, ночь, так, еще курамыз, а кайматымыз, да, делик, минус, то, б кайматымыз, да, минус, сафей матемазда минус 3. Был 0, который же керекит. Келин, она была халата. Цаккас. Еще. Это. Трука термоста. Был халата. Вайдан вайдарания. Вайдан шлайкча. Минус 5. Это минус 0. Demek ko'rib turganimizdek qiymatimiz bo'ldi. Buni ancha bu holatda qoldirsak ham bo'larmikan. Hozir ko'ramiz. Minus 5, minus 2. Sonuçta yine bu farkta sen var ya. Tak. 13. mesele. Onuncu masa 3'te ABS bütün son verilgen. Cümlenin arasılık değişen ABS onları hiç bölmeyene bir tas müsbət son. Hiç bölmeyene bir tas müsbət son. ABS onları verilgen. Спасибо. Дима, привет, да? Подтасы. Сон, а, да, сон, хоть нормально, да, подтасы. За. Burada a sonu minus bulmakta, minus bulmakta. Burada minus bulganda bu nol qaytarış kerakdi. Biz müsbət son qaytarganimizda müsbətimiz har qanday holatda, ya'ni to'p qaytarmoqda. Demak, masalamiz o'zingga oldi. Keyingi masalaga e'tibor beramiz. A
14. Xo'p, 14-chi masala. Uchta abasi bütün sonlar berilgan cümlenin rostlarını teşkil eden abi sonlar fakat tak abi sonlar hiç bilmeyenler bittası sonlarda fakat bittası müsbet son sonlar kanadır sonlarda fakat hiç bilmeyenler bittası fakat bittası hiç bilmeyenler. Kapatib qilamiz. Hech bo'lmaganda bittasi musbat son. Faqat bittasi. Bu logikaga sal boshqacharoq ishlatamiz. Deylik, katta 0 dan va b kichkina 0 dan va deymiz c kichkina 0 dan yoki bu yerda musbat so'm, bu yerda minus so'm. Shu holatda uchla operatorni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi a kichkina teng 0 dan va b deymiz katta 0 dan va deymiz hozir bni oldinroq qo'yamiz va deymiz s kichkina teng 0 dan va a kichkina teng 0 dan yoki shunday deymiz katta 0 dan va a kichkina teng 0 dan va b kichkina teng 0 dan shartni tekshiramiz. Sal ko'payib ketdi logikamiz, lekin shunaqa masalamizga adashmasin. Deylik bu musbat son, bu manfiy son. Demak yolg'on. Demak quyidagicha minus 9 5 minus 3. Demak dasturimiz to'g'ri ishlamoqda. 14-chi masalamiz. 15-chi masalaga qaraymiz. 15-chi masala. 15-chi masala. Uchinchi masala. Uchta abasi butun sonlar berilgan jumla orasida tekshirgan abi sonlar faqat ikkitasi musbat son. Faqat ikkitasi. Xuddi shuni kapitulyat qilsak, bu yerda bittasi edi. Bu yerda endi ikkitasini olishimiz kerak bo'ladi. Holatda bo'ladi. Bu holatda va bu holatda demak tekshiramiz. Musbat, musbat.
ta manfiy qo'yib ko'ramiz. Bitta musbat manfiy son, manfiy son va musbat son. Nol. Demak, dasturimiz ishlamoqda. 16-chi misolda qaraymiz. Musbat butun son berilgan. Jumlani maslakda ishlang. Berilgan sonni 2 qanali juft son. Musbat son berilgan. Musbat butun son berilgan. Jumlani maslakda tekshiring. Berilgan son 2 xonali son, 2 xonali juft son. 2 xonali juft son, 2 xonali juft sonligini ko'rsatib berish kerak deb aytilmoqda ekan. Masala. Xo'sh, 6-chi masalada. Ikki xonali son. Ikki xonali son. Bo'ldi, endi olamiz. Green x ta uzr saat a deb o'zlamasak teng a qiymatini chaqiramiz. Ekkas deymiz. İki xonali sonu tekşirişimiz üçün tak A sonu 9'dan kapta buluş gerek ve A sonu 100'dan kişkene buluş gerek. Bu halatı tekşir ötkendikten ki bo'lamiz 2 ga 0 juft yoki yotoq sonini shu yerdan aniqlasa bo'ladi. Soat most ikni tekshiramiz. Musbat sonini berilgan sonni 2 xonali juft sonini tekshiryapti. Tekshirib ko'ramiz. Dastur to'g'ri ishlamoqda. Buguncha shular.